ekansiz. Mashinadagilar 5ta toyni cheklab kelsang beraman deyotgan yigitlarga gaplashing bu yerda. Ana qana qana qana. Ana Ruslan Polvon Adidas'da. Ana Ruslan Polvon da kelyapti boshqa marramizga 30 million so'm. Samarqand bayari Marmamadagi Nahalboyevning mashhur Adidas nomlari bilan ketdi boshqa marramizga. Ana qana mahkam bo'lay, mahkam bo'lay Ruslan Polvon. Mashhur Adidas